Mana bu restorani ham bor ekan mana. Aka xush kelibsiz, mana xonangizga keldim. Endi sizlar bilan hozir bitta rum turib qo'yamiz xonamizni. Ko'ringlar, qanaqa xona ekan o'zi. Maqtashuvdi, maqtanganlarcha bormikan. Xo'p. Yangi otel deyishdi lekin. O'xti. Mana yaxshi joyga o'xshayapti-yu. Milliy otelga kelganman o'rtoqlar, chetda atmetga qilib qo'yaman. Haqiqatan milliycha qilib qo'yishibdi. Yaxshi joy mana, qaranglar, bitta gaplashib o'tiradigan joy, televizor, bunaqa tumbalar, hammasi joyida, shkaf, juda ham aqlli, sanuzirli bitta ko'ramiz. Bu ham mana yaxshi joyga o'xshayapti. Xo'p o'rtoqlar, otel hali yangi ekan, juda ham pok, ozoda joy, o'zimizning yaqinda ochishgan ekan. Har xilani bizaks, bir narsalar ochilib ketilgani, umuman unaqa joy emas. Aytayotganimdek, halol, faqat ozoda joy, toza joy xullas. Kelib faqat dam olganingizda, yaqinlar bilan, uydagilarni olib kelganingizda foydalanadigan joyda. Namanganga, Toshkentdan bo'lsa, Murodda viloyatdan kelmoqchimisiz? Imni milliy otel sizlarga tavsiya beraman. O'zim ham chetdan foydalanaman endi. Sizlarga ham tavsiya berishga ilindim. Chetda atmetga qilib qo'yaman, albatta kelinglar. Foydalanish kerak milliy otel.